İki xil nom bo'ladi. Yo brand nomi bo'ladi, mahsulot brand nom bo'ladi, mahsulot. Produkt brand deydi bu. Produkt, tovar deydi. Yoki brand bo'ladi, do'kon. Produkt brand qilolmasangiz, chek bo'lmasa bitta magazin ochsangiz ham bir masalan parfüm galeri ko'paysa ular do'kon. İçinde her xil narsalar sotish mumkin. Lekin bizaniki misol uchun parfümimiz Richard Roma bu produkt. Hammasi Adidas bu produkt brand. Tushunasizmi? Produkt brand. Lekin produkti brand qilolmasangiz hech bo'lmasa ochilayotgan shu targ'ib tochkani branding qilishga harakat qilish kerak bo'ladi. O'shanda odamlar sizni nima deydi? Ajratishni boshlaydi. Odamlar sizni esida qolishni boshlaydi. Oddiy odamda ham biron bir ismi bo'lmasa esida qoladimi? Ismsiz odam. Erkak, ayol deb ajratdik-da, yosh bola yoki qiz bola dedik. Qanchalik bizani esimizda qoladi u? Tabiiy, bu savol-da. Sizni nomingiz yo'q-da, sizga qanaqa obращаться qilish uchun, sizni qidirib topish uchun yoshingizni, qayerda yashaysizni, shu boshqa anavilarni qidirishim kerak-da, tushunasizmi? Yo, sizni taniydigan odamlardan nima deb so'rayman man? Nima deb so'rayman? Tushunasizmi? Sizni taniydigan odamlardan nima deb so'rayman man sizni? Ismi kimida, tushunasizmi? Endi sizni ham mahsulotingiz xuddi shunga o'xshagan narsa. Nomingiz bo'lsa, bu MCG emas bu, YTT emas bu. O'zingizni g'oyangizga mos brend shakllantiring va shu brend bilan bozorga kirish bo'yicha endi nima deydi, endi marketingda brendingni o'zi pozitsiyalash o'zini bir kun tema qilib o'tsak bo'ladi o'zi. Brendni o'zi qachon paydo bo'lgan, qanaqa shakllantiradi, qanaqa brending qiladi, qanaqa uni etaplarini o'zi bir kun. Lekin bizada endi bitta temani chuqur ichiga kirish pogrujeniya maqsad bo'lmaganligi uchun, umumiy tushunchalar bo'lganligi uchun marketingda asosan shu to'g'ri g'oya tanlash va o'sha g'oyani to'g'ri bozorga olib kirish ma'nosini tushunib olishga harakat qilaman. Endi g'oya bor, g'oya bor, topdingiz, yaxshi produkt, tovar paydo bo'ldi, tovar paydo bo'ldi. Endi tovar kim sotadi? Kim sotadi tovarni? Biznes. Biznes ochdingiz, brend qildingiz, yaratdingiz. Kim sotadi tovarni? Personal. To'g'rimi? Komanda. Bitta o'zingiz sotolmaysiz, uni kattalashtira olmaysiz. Bitta o'zingiz darajangiz juda ham kichkina, o'rvingni qolib ketasiz. Shuning uchun bugungi temamiz nima? Personal. Mana shu g'oya, yaratilgan g'oyani endi qanday qilsam to'g'ri jamoa shakllantiraman, to'g'ri komanda qilaman, noto'g'ri odamlarni atrofimga jamlab qiynalmayman degan savolga nima qilamiz? Javob berishga harakat qilamiz. Ya'ni nima? Zanjir ketma-ketligi. Keyingi temamiz nima bo'ladi? Endi personal nima qiladi? Sotuv, to'g'rimi? Savdoni yo'lga qo'yadi. Shuning uchun keyingi temamiz nima? Endi personalni yaxshi jamoa shakllantirdik. Endi nima qilsak yaxshi prodaja qilamiz? Yaxshi sotuvlarni yo'lga qo'yamiz degan keyingi tema. Undan keyingi temamiz audit uje. Audit i biznesi ano og'riqli nuqtalarni ajratib chiqarish. Ya'ni qayerda noto'g'ri ish qilyapman, nimada xatolik ketyapti, boshida tanlagan g'oyamda xatomi, marketingda adashibga qolmami, menejmentda adashibga qolmami, uchot kontrolda adashibgami, personalda adashibgami, qayerda adashibga bo'lyapti. Men o'zimni boshida boshlagan qo'yilgan maqsadlarimga qarab boryapmanmi yo bormayapman, undan uzoq ketyapmanmi deyish uchun nima? Bitta sikl o'tdi. Biznesda polni sikl o'tdi. Nima? Shablonlar asosida audit qilamiz. Natijada siz uje korrektirovka qilishingiz imkoniyat paydo bo'ladi. Biznesingizni nima? Korrektirovka. Va bu urvin audit investor pozitsiyasida eng katta muhim